Har qanday zamonaviy makon bir g'oyadan boshlanadi. Bu yerda esa har bir detal bir uslubda birlashgan. Yog'och fakturasi, iliq ranglar va tabiiy materiallar makonga o'ziga xos xarakter beradi. Dekorativ tokchalar esa interyerga chuqurlik va nafislik qo'shadi. Yog'och va metall uyg'unligi zamonaviy dizaynni yanada yengil va estetik ko'rsatadi. Muzokara zonasi esa samarali uchrashuvlar va yangi g'oyalar uchun yaratilgan. Koreys toshi asosidagi yuzalar nafaqat chiroyli, balki mustahkam va kundalik foydalanishda ham qulay. Hatto kichik detallar ham umumiy konsepsiyasining bir qismiga aylangan. Ikki qavatda ham har bir zona bir maqsadga xizmat qiladi: qulaylik, funksionallik va yagona uslub. Bu shunchaki interyer emas, bu har bir detal puxta o'ylangan zamonaviy makondir.